Moldovada muxolifat siyosatchi 48 yoshli Maya Sandu prezidentlik saylovlarida g'olib bo'ldi. U davlatni boshqarib kelayotgan Rossiya parast siyosatchi Igor Dodon ustidan ovozlardagi kamida 15%lik farq bilan g'alaba qozondi. Maya Sandu o'tgan yil 5 oy davomida mamlakat bosh vaziri ham bo'lgan, ammo lavozimidan siqib chiqarilgandi. Garvard universitetida tahsil olgan Sandu avvalroq Jahon bankida ham faoliyat yuritgan. Uning saylovoldi targ'iboti Moldovadagi korrupsiyani yo'q qilish va qashshoqlikni kamaytirishga asosiy e'tiborni qaratdi. Ammo bu qanchalar oson bo'ladi? Bu ancha qiyin bo'ladi. Bu ishlarni o'tgan yili bosh vazir bo'lganimda boshlagandik. Tizim ichida juda qarshilik ko'p bo'ldi. Lekin biz adliya tizimini poraxo'r siyosatchilarga xizmat qilgan poraxo'r sudyalar va prokurorlardan tozalashimiz kerak. Bu yo'lda xalqning qo'llab-quvvatlovga ega ekanim bu saylovlarda isbotini topdi. Men ishonaman, davlatni turli korrupsioner guruhlardan tozalashga muvaffaq bo'lamiz. Sandu xonim oldida juda katta vazifalar turibdi. Shundoq ham Yevropadagi eng kambag'al davlatlardan hisoblangan Moldovada koronavirus pandemiyasi tufayli iqtisod katta shikast yedi. Lekin bu saylovlar G'arb va Sharq o'rtasidagi ham tanlov bo'ldi. Maya Sandu Moldova Yevropa ittifoqiga qo'shilishini istaydi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin ochiqchasiga uning raqibi Igor Dodonni qo'llab-quvvatladi. Dodonning mag'lubiyati Rossiyani uyatga qo'ymoqda. Men Yevropa ittifoqiga qo'shilishimizni istayman. Bilaman, qattiq ishlashimiz kerak. Qachon qo'shilishimizni bilmayman. Lekin ungacha Moldovadagi odamlar turmush darajasini ko'tarishimiz, davlat boshqaruvini yaxshilashimiz, korrupsiya va noqonuniy amallarga yo'l qo'ymaydigan kuchli idoralarni rivojlantirishimiz zarur. Mana shu maqsadimiz. Bunga Rossiya yo'l qo'yarmikan? Moldova mustaqil davlat. Albatta, hali energiya sohasidagi mustaqilligimiz ta'minlanishi va Rossiya qo'shinlari Moldova hududidan chiqib ketishlariga erishishimiz kerak. Lekin Moldova mustaqil davlat va biz o'zimiz istagan yo'lni tanlashga haqlimiz. 1992 yilda qurolli mojaro ortidan Moldovadan ajralgan va o'zini alohida respublika deya e'lon qilgan Pridnestrovye Rossiya tarkibiga kirishni istaydi. Ko'p tahlilchilar Maya Sanduning g'alabasi bilan bu muzlagan mojaro yana qayta boshlanishidan xavotir bildirishdi. Sandu esa uni faqat diplomatik yo'llar orqali yechishni istashini aytyapti. Moldovaning 4 millionlik aholisining deyarli yarmi xorijda ishlaydi. Ular oilalariga yuborib turadigan pul kuzatuvchilarga ko'ra mamlakatni iqtisodiy jar yoqasidan saqlab turibdi. Ovozlarga qaralsa, Maya Sanduga xorijda ishlayotgan moldovallarning 90%dan ortiqi ovoz berdi va uyda qolgan oilalarni ham unga ovoz berishga ko'ndirdi.